Бүгінгі күнді яшлардың муамаларын орғаныш. Оларыны ижаби хал етіш харқачангіда мұхым. Шу мақсатта яшлар білен ішләш бойча еңгіче тізімні жари етіш республика штабы түзілген. Штабның худуди мониторинг рухлары фаалият алып бармақты. Хош, яшлардың муамалары ижаби хал етіліпті ма? Бұны набаттегі лавқадан біліп аламыз. Республика ishchi guruhi Farg'ona viloyatining barcha hududlarida bo'lib yoshlar bilan ochiq muloqotlar o'tkazgan edi. Uchrashuvlarda yoshlarning muammolari tinglanib, uni ijobiy hal etish choralari belgilangan, mutasaddilarga topshiriqlar berilgandi. Qisqa vaqt ichida muloqotlar o'z samarasini berib, yigit-qizlarning muammolari ijobiy hal etilyapti. Jumladan, Dang'ara tumanida istiqomat qiluvchi Zeboxon ishchi guruhdan imtiyozli kredit olishda amaliy yordam so'ragandi. Bugungi kunda u imtiyozli kredit olib, o'z faoliyatini boshlagan. Dang'ara tuman axborot markazida yoshlar bilan uchrashuv bo'ldi. Aytdi, yoshlarda masalalarini o'rganishdi, kimda nima muammo bo'lsa hammasini o'rganishdi. Biz kredit bo'yicha murojaat qildik. 17 million kredit ajratib berishdi 6 oyga imtiyozli ravishda. 3 ta mashina Rizay dazmolim bilan sotib oldim. Hozircha uyimizdagi oila a'zolarimiz bilan ish faoliyatimiz boshladik. Kinnoyim ikalamiz tikyapmiz. Buyurtmalarni qabul qilishni boshladik, parda tikishni boshladik. Qo'qon shahrida yashovchi yosh tadbirkor Ozodaxon ota uyda tikuvchilik bilan shug'ullanadi. U bir necha xotin-qizlarni ish bilan ta'minlagan. Joy torlik qilgani bois respublika ishchi guruhidan faoliyatini kengaytirish uchun yer maydoni so'ragan edi. Uning murojaati ham e'tibordan chetda qolmadi. Hozirgi kunda 20 nafar ayol-qizlarimiz uchun ish o'rin yaratilgan. Endi buni xudo xolasa yanada ko'paytirmoqchiman. O'zimiz ishlab chiqarmoqchi bo'lgan mahsulotlarimizni, matolarini sotib olishda mavsumiy qiyinchiliklarga duch kelinadi. Shuning uchun o'zimiz tikuv uskunalarini, dastgohlarni sotib olib, xomashyolarni ham, matolarni ham o'zimiz ishlab chiqarmoqchimiz. Bizga dastgohlarimizni, uskunalarni o'rnatish uchun shahar tashqarisidan tadbirkorlik faoliyatimizni kengaytirish uchun menga 10 sotix yer ajratildi. Endi uskunalarni olib kelib, tikuv dastgohlarini olib kelib, u yerga o'rnatib, o'zimizni zamonaviy va barcha sharoitlarga ega bo'lgan, ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan bino quramiz va ish faoliyatimizni davom ettiramiz.